qanchalik og'ir bo'lmasin, ochiq bir haqiqatni tan olishimiz kerak. Nogironligi bo'lgan shaxslar, ayniqsa 1 va 2 guruh a'zolari, shaxsan o'zim ham jamiyatdan ajralib qolgan edik. Hurmatli prezident, siz o'z prezidentlik faoliyatingizni olib borgan kuningizdan boshlab birinchi navbatda inson qadrini birinchi o'ringa qo'ydingiz. Bizni qalbimizdagi orzu-umidlarimizni ro'yobga chiqardingiz. Shundan bitta misolni keltirmoqchiman. 2018-yili abituriyentlar uchun 2% kvota ajratdingiz. O'qishga kirish to'g'risi meni ham juda katta orzuim edi. O'sha yillari Toshkent Davlat Iqtisodiyot universitetiga grant asosida o'qishga qabul qilindim. Toshkent shahrida yashashga uyim yo'q edi. O'sha paytlar ota-onamni ko'rish uchun Qashqadaryoga borib kelardim. Siz o'sha Paralimpiya o'yinlaridan keyin uy sovg'a qildingiz bizga. Hozir o'sha uyda ota-onam bilan birgalikda yashayapmiz. Bergan avtomashinalaringizda mashg'ulotlarga borib kelyapmiz. 2021-yili siz bilan uchrashgandik. O'shanda menga aytgan gaplaringiz kechagidek yodimda. Hech qachon to'xtamasligim kerakligini, umidsizlikka tushmasligim kerakligini, har doim olg'a borishimni aytgansiz. O'sha so'zlaringiz meni hayotimda hozirgi o'zimni shaxsiy rekordimni yangilashgan sabab bo'ldi. O'sha payt uzunlikka sakrash bo'yicha 4 m 91 cm natijamni siz bilan suhbatimizdan keyin 5 m 21 cm olib chiqdim. O'zbekiston barcha uchun chinakam teng imkoniyatlar davlatiga aylandi. Mana shu mamlakat fuqarosi sifatida hurmatli Shavkat Mirziyoyev boshchiligida mana shu islohotlar shu tarzda olib borilsagina biz o'ylagan maqsadlarimizga bundan-da ko'piga erisha olamiz. Biz sizga ishonamiz. Barchani o'z nomzodimizni qo'llab-quvvatlashga chaqirib qolaman.